O'zbekiston jet-kundo federatsiyasining 2022 yil ish rejasiga asosan joriy yilning 20-24 may kunlari Toshkent shahrida sportning jet-kundo turi bo'yicha yoshlar, o'smirlar va kattalar o'rtasida xalqaro turnir bo'lib o'tdi. Poytaxtimiz mezbonlik qilgan xalqaro turnir bahslarida buxorolik jet-kundo ustalari ham muvaffaqiyatli ishtirok etib, medallar shodasi bilan viloyatimizga qaytib kelishdi. Xalqaro turnirga 500 dan ziyod sportchilar qatnashdi. Ularning o'rtasida faxrli Buxoro viloyati 2-o'rinni qo'lga kiritdi. Kelajakdagi orzuyimiz O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarish. Ushbu munosabat bilan Buxoro temir yo'l vokzalida yosh sportchilarni kutib olish tadbiri tashkillashtirildi. Tadbirda sportchi murabbiylardan tashqari sportga mehri baland ota-onalar ham ishtirok etishdi. Juda ham bugun quvonchli kun bo'ldi. Mana nabiram Amirbekjon xalqaro chempionatda 3-o'rinni olib keldi. Bu bilan biz faxrlanamiz. Ana shu sharoitlarni qilib bergan prezidentimizga, mana ustozlarga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Bugun eng quvonchli kun bizlar uchun. Mana bugun nabirachamiz Toshkentga bo'lgan musobaqaga 1-o'rinni olib keldi. Biz bundan faxrlanamiz. Bundan keyingi ishlariga omad tilaymiz. Bacha bundan ham yuqori cho'qqilarga erishishini xohlaymiz. Xudo iloji shukrlarga yetkazishga hammamizga nasib qilsin. Muhtasham Jar sport majmuasi mezbonlik qilgan ushbu xalqaro turnirda qo'shni davlatlar va respublikamiz viloyatlaridan jami 500 nafarga yaqin sportchilar ishtirok etdi. Mazkur xalqaro turnirda Buxoro viloyatidan 40 nafar sportchi yigit-qizlar musobaqa bosh sovrini uchun munosib kurash olib borishdi va jami 33 ta medal, 10 ta oltin, 12 ta kumush, 11 ta bronza medallari bilan taqdirlanishdi. Buxoro viloyati umumjahon hisobida faxrli 2-o'rinni qo'lga kiritib, jahon chempionati uchun yo'llanmani qo'lga kiritdi.